Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, mana hozir mana jentroq qo'yganmiz. Tarpetkada airbaglar o'tgan, ko'rishingiz mumkin. Bizga yechish jarayonida, xudo xolasa ramkalarni yechib oldi, bu akoprint chastini yechib oldi. Xudo xolasa bitgandan keyin alohida video qo'yamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana hozir yechamiz, ko'rishingiz mumkin. Xolisi alishtirganimizdan keyin yana bitta video qo'yamiz. Shuna xizmatli kerak bo'lsa, bemalol pastki nomerga telefon qo'rasizlar. Ko'rishingiz mumkin. Sifatiga bitta ko'rib baho beringlar. Mana yozuvlarigacha rosti gazim qilingan. Mana padelka variant emas. Buni xudo xolisi qo'yib bo'lganimizdan keyin yana bitta video qilamiz. O'zim tanlab olaman-da. Xudo xolasa men taqvosik. Mana xudo xolasa qo'yganimda yig'ish jarayonida mana qo'yib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa mana bitdi mashinalari.